Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu marhamat qilib aytayaptilarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kuni masjidga kirdilar. Masjidga kiruvdilar, u yerda bir kishi bor edi. Uni oti Abu Umoma edi. Ansorlardan bo'lgan, madinalik sahobalardan bo'lgan Abu Umoma degan inson masjidda o'tirgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga yuzlandilar. Ey Abu Umoma, senga nima bo'ldiki, namoz mas paytida masjidda o'tiribsan? Hali namozga ancha vaqt bor edi. Oldingi namoz o'tib ketgan, undan keyingi namozga hali vaqt bor edi. Namoz o'qilinmaydigan, demak namoz farz namoz bo'lmagan bir paytda o'tiruvdilar. Namoz mas paytida nima qilib o'tiribsan? Sen nima uchun bu holatda ko'ryapman deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Umomaga murojaat qildilar. U kishi aytdilarki, humumun lazimatni va duyunun ya Rasululloh. Menga tashvish yetdi. Tashvish yetib qoldi menga. Va menda qarzim bor, katta qarzlari bor edi. Ya Rasululloh, katta qarzim bor. Tashvishda hamda qoldim, dedilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, men senga bir narsani o'rgataymi? Agar shuni aytadigan bo'lsang, Alloh seni g'amingni, tashvishingni hammasini ketkizadi va seni qarzingdan Alloh taolo qutultiradi. Shu narsani senga o'rgataymi, dedilar. Abu Umama, bala ya Rasululloh. Albatta ya Rasululloh, o'rgating, deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga murojaat qildilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yuqorida aytgan duoni, demak ta'limini berdilar. Aytdilarki, agar tong ottirsang ertalab va agar tunni o'tkazadigan bo'lsang tunda mana bu duoni qilgin. Allohumma inni a'udhu bika min al-ham wal hazan. Ya Alloh, men sendan tashvishdan, g'amdan, xafachilikdan najot so'rayman va a'udhu bika min al-ajz wal kasal va ojizlikdan va dangasalikdan najot so'rayman va men sendan qo'rqoqlikdan, baxildan najot so'rayman va qarzni meni ustimga g'olib kelishligidan va insonlarni, kishilarni qahrlardan najot so'rayman degan duoni qilgan deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'rgatdilar. Abu Umama aytadilarki, men shu ishni qildim. Qanday Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'rgatgan bo'lsalar, xuddi shuni qildim. Alloh meni tashvishimni ketkizdi va Alloh subhanahu va taolo meni qarzimdan qutultirdi, qutqazdi deb Abu Umama radhiyallohu anhu marhamat qiladilar. Demak, birinchi biz bu hadisdan oladigan narsamiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xulqlari, insonlarga bo'lgan lutflari, muhabbatlari. Bir insonni g'amda, tashvishda ko'radigan bo'lsa, nima bo'ldi sizga? Nima tashvishdasiz? Nima g'amdasiz deb insonlar bilan gaplashing deyilyapti. Farzandimiz bo'lsin, qo'shnimiz bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo bizga uni g'amini ko'rsatib qo'ydimi? Shu bilan gaplashing. Eshiting u insonni. Ha, 21. asrning modalari bor. Alhamdulillah, hozircha musulmon diyorlarida bu yo'q. Lekin shu ketishda ketadigan bo'lsak, bundan battari ham bizda ham bo'ladi. Ha, Yevropalarda, g'arblarda ko'rib qolamiz, bir inson o'zini chiqib tomdan tashlamoqchi bo'ladi. Ha, pastda turgan odamlar uni telefonga olish bilan ovora. Sakra, tezroq sakra deb qo'yadi ba'zida. Tomosha ko'rmoqchi faqat. Aytganimizdek, bizda yo'q, alhamdulillah buni ko'rmadik hech qaysimiz. Ko'rmaylik bu kunni. Lekin agar shu ketishda davom etadigan bo'lsak, bu kun ham keladi. Demak, insonlar bilan gaplashing. Nima narsa seni xafa qilyapti? Nima seni g'amga botirdi? Nima bo'ldi? Hamdard bo'ling. Ta'ziya bildiring. Biron bir vafotiga, biron bir qiyinchiligiga, ko'ngliga malham bo'lishlikka harakat qiling. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam masalul a'la. Eng yuqori misollar bizga ko'rsatib berdilar nima qilish kerakligini. Nimaga xafasan? Deb turib so'raldi. Va javobga yarasha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam demak ta'limni berdilar. G'am kelgan inson hamma narsani o'ylolmay qoladi. Biron bir inson musibatda turadigan bo'lsa, uni aqllari bekilib qoladi. Ilmlari bekilib qoladi. Chetda turgan odamga ko'ringan narsa unga ko'rinmaydi. Mana bir ajib zarb masal keltiriladi bir ahli ilm. Ilmlik odam qattiq kasal bo'ldi. Qattiq bemor bo'lib qoldi. Oddiy obid, oddiy namoz o'qiydigan, ilmi bo'lmagan odam uni ziyoratiga keldi. Ahli ilm, olim zot. Oddiy inson keldi ziyoratiga, hol-ahvol so'ragandan keyin, ibodatlarni qilib turibsizmi o'tirib, yo yotib deb so'ragandan keyin haligi odam aytdiki, tashvishim bilan bo'lib ibodat qilish esimdan chiqib qopti.
og'rig'im bilan bo'lib, kasalim bilan bo'lib, ibodatni unutib qo'yibman dedi. Haligi odam eslatdi unga. Yotsangiz o'tirib qilsangiz, o'tira olsangiz o'tirib o'qisangiz bo'ladi. Yotsangiz yotib o'qisangiz bo'ladi deb o'rgatdi unga. Shuning uchun odamni tashvishi paytida, demak, uni ko'zlari, quloqlari, fikrlari mahjub bo'lib qoladi, to'silib qoladi. Shuning uchun ham ulamolarimiz aytadilarki, demak, biz o'zini o'zi o'ldirishlikni oldini olmoqchimizmi? Shuni iloj qilmoqchimizmi? Odamlar bilan gaplashing. Ularni dardlariga malham bo'ling. Va eng yaxshi nasihatlarimiz yuqorida aytilgan nasihat bo'lish kerak. Qo'rqma, Alloh san bilan. Alloh seni tashlab qo'ymaydi. Alloh g'amingdan, tashvishingdan yuqori. Alloh sendan oldingi insonlarga chiqish yo'lini bergandek-ki, senga ham Alloh berib qo'yadi. Alloh haqida yaxshi gumonda bo'l. Alloh akbar min zalik. Alloh bundan ham buyukdir. Bundan ham yuqoridir. Bu Allohni g'olib qilmaydi. Deb chiroyli nasihatlarni qiling, chiroyli narsalar bilan, demak, ularga ta'limni, ularga xabarni berib, o'rgatib qo'ying deb ulamolarimiz bizga nasihatni qilishdi. Undan keyingisi yana aytganimizdek o'sha oxirgi Robih, oxirgi o'rinlari, demak, har bitta insonga o'zini o'zi qatl qilishlikni, uqubatlarini, jazolarini, tayin qilingan jazolarini ta'limini berib qo'yish. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning davrlarida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan marhamat qilinadi, bir inson bor edi, u jangda jarohatlandi. Qattiq jang qildi, jarohatlandi va shu jarohatiga sabr qilmasdan o'zini o'zi o'ldirdi. Og'riqqa sabr qilmasdan o'zini o'zi o'ldirdi. Bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni dozahi ekanligini xabarini berdilar. Dozahi bu inson dedilar, o'zini o'zi o'ldirgani uchun. Yoki bo'lmasa bir sahobani yuzida yara bor edi. Bir musulmonning yuzida yara bor edi. Yo jarohat bor edi deb keladi. O'sha yarasini kesib tashladi yo jarohatini ochib qo'ydi kattaroq qilib. Haligi jarohatdan qon oqishlikda to'xtamadi. Ko'p qon yo'qotdi, vafot qildi. Alloh aytdiki, "Badarani abdi va harramtu alayhi al-janna." Bandam menga shoshdi va men unga jannatni harom qildim deb Alloh subhanahu va taolo aytdi. Shuni hamma insonga o'rgating. Hamma inson bilsin. Har bir insonni eng to'g'ri yotlagan hadislardan bittasi bo'lsin. So'zma-so'z biladigan hadisi bo'lsin. Ayniqsa bugungi kunda. Bugun kunimiz eng dolzar mavzusi bo'lsin. Dindan ancha yiroqlashib qoldik. Dindan ancha uzoqdamiz. Dinni faqat yuzaki o'rganamiz, dinni mohiyatiga yetib bormaganmiz. Shuning uchun majburlab insonlarni saqlash kerak. Majburlab insonlarni himoya qilish kerak. Alloh subhanahu va taolo bizga bergan hayot, bizga bergan jismdagi a'zolar hammasi Alloh subhanahu va taolo tomonidan belgilangan ne'mat. Allohning inomi. Biron bittasiga biz xo'ja emasmiz. Ulamolarimiz aytadilarki, musulmonga musulmonlar haqli. O'zidan ko'ra musulmonlar haqli. Sizni jasadingizga biz haqlimiz. Har bitta insonni yolg'iz holatda jasadiga biz haqlimiz. Jamoat bo'lib turib, ko'pchilik bo'lib. Demak, o'zimizga tegishli bo'lgan narsani himoya qilaylik. O'zimizga tegishli bo'lgan narsani saqlaylik. Ulardan ba'zilari ham ketmasin. Eng zaiflari, eng ojizlari ham ketmasin. Uni himoya qilish hammamizni zimmamizdagi mas'uliyat, bizdan talab qilinadigan, dunyoda ham, oxiratda ham Alloh subhanahu va taoloning huzurida so'raladigan narsamiz aynan mana shu narsa ekanligini, demak, esimizdan chiqazmasligimiz kerak. Inson Alloh subhanahu va taolo yaratgan eng mukarram zot. Uni sha'ni, uni joni, uni nafsi dinni himoyasida. Allohning himoyasida. Baloni, qiyinchilikni, mashaqqatni beradigan zot Alloh subhanahu va taolo. Va uni yechimini, uni daf qiladigan zot ham, yechimini beradigan zot ham albatta Alloh subhanahu va taolo. Sabr bandaga har doim og'ir keladi. Sabr yengil narsa emas. Osonlik bilan bo'ladigan narsa emas. Agar oson bo'lganda edi, uni ajriga yuqori bo'lmas edi. Sabr og'ir keladi. Nafsni teskarisi, nafsni aksi. Nafsimiz shahvatni xohlaydi, tug'yonni xohlaydi, talvasani xohlaydi. Lekin bularning hammasini ziddi, buni aksidagi narsa sabr. Inson sabr bilan tursagina Alloh unga najotni beradi. Alloh unga yaxshilikni beradi. Alloh
albatta albatta u qilgan chekkan dardini yechimini dunyoda va oxiratda beruvchi qodir bandalariga mehribon bo'lgan zotdir. Ulamolarimiz aytadilarki, so'zimizning nihoyasida banda har doim yodida tutishi mumkin bo'lgan mavzu jihatidan 5 ta qoida bor. Demak, bu ish, bu amal harom. Xatarli harom ish. Shuni esidan chiqazmasin banda. Va g'oyul muslim aqrob ilan ta'asa. Demak, musulmondan boshqa insonlar qiladi bu ishni. Bu musulmonning ishi emas. Musulmonning amali emas bu. O'zini musulmon deb bilgan odam bu ishni qilmaydi. Uchinchisi al-muslimu sa'idun bi dinihi. Demak, musulmon baxtiyor odam. Musulmon dunyodagi eng baxtli inson. Dini bilan baxtli. Dini unga yaxshilikni xushxabarini beradi. Mana shu narsa, demak, esidan chiqmasin. Va undan keyingisi, demak, inson musulmon odam har doim o'zini yaxshilikka, to'g'rilikka sarf qilishlikka harakat qilsin. Ihsonga, taatga, ibodatga sarf qilsin va jamiyatni, siz u bizni mas'uliyatimiz mana shunday insonlarga qarshi kurashish. Qarshi kurashish degani ularni to'g'rilab qo'yish, ularni to'g'ri yo'lga yo'naltirish, ularni hammaga tashvishiga sherik bo'lib, ularni qiynab turgan narsalarni yechimiga yordam berishlik aynan bizlarni zimmamizdagi mas'uliyatimiz hisoblanadi. Alloh taboraka va taolo yer yuzidagi barcha musulmonlardan, mu'minlardan aynan mana bu xatarli kasallikni, infeksiyani yiroq bo'lishligini Alloh taboraka va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Hammamiz Allohga muhtojmiz. Biz Alloh haqida yaxshi gumondamiz. Allohni yaxshi ko'ramiz va Alloh bizni yaxshi ko'radi. Alloh biz uchun dunyo va oxirat saodatini o'zi ato aylasin. Alloh taboraka va taolo oralarimizda qaysi g'amda bo'lishigidan qat'iy nazar, hayotni qaysi tashvishida bo'lishigidan qat'iy nazar, tashvishdor, g'amdor insonlarimiz bo'ladigan bo'lsa, barcha g'am va tashvishlarni Alloh taboraka va taolo o'zi aritsin. Alloh barchalarimizga o'zini panohini, o'zini najotini ato aylasin.